Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост прицеп imizni, tayyor turgan прицеп imizni sotdik. Surxondaryolik akalar kelib xarid qildi mana. Surxondaryo, Sho'rchi tumanidan 1.32 230 амортизатор, ресор bor, 15 litr Lasetti balon, швеллер da yasalgan. 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradi. Решётка olinib qo'yiladi. Orqalari bunaqa qilib silindrli qilib ochiladi. Mana bu yerda ruchkalarni ham qo'yib berdik. Adres Samarqand, Jomboy. Bu yoqdan kelishi Samarqand shahridan Unzot Mazot o'tgan katta trassani ustida. Наличие da 20 ta tayyor прицеп imiz bor. Bemalol заказ qilaverasizlar. Bir мост li, ikki мост li tayyor прицеп imiz bor. Mana Surxondaryolik akalar kelib olyapti. Kimga shunaqa прицеп lar kerak bo'lsa, bor. Adres Samarqand, Jomboyda. Sifatli qilib ishlangan mana bu yo'llar ham, ichlariga ham, tashqarisiga ham, mana ichkari taraflariga ham germetik urilgan. Sifatli qilib taxlaganmiz, chiroyli qilib. Фаркоп установка larni qilib berganmiz, zanjirlari bilan birga. Mana tentlar ham bor. Tentlar ham bor. Tentini mashinani ko'tiga solganlar.